أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهذه إلى يوم الدين ثم أما بعد ان عام سورة سنين برز إلا الله تعالى قل هلم ما شهداء أكم هيتين جواخ لارين بوسا جواخ لارين أبكي وعكس خالده inson o'zi bilmagan narsasini gapirmasligi kerakligi haqida isrof surasining o'ttiz oltinchi oyatida aytadi ta o'zingda ilmi yo'q bo'lgan narsani izidan quvma va muiyda surasining bir yuz o'n oltinchi oyatidaiso alayhissalomni so'zlarini aytadi bu kishi aytar ekanlar sen pokdursan men haqqim yo'q bo'lgan narsani aytishimga menga huquq yo'q ana shunday gapirish kerakligini olloh mo'minlarga buyuradi baqara surasining ikki yuz o'ttiz ikkinchi oyatida sizlardan ollohga va oxiratga iymon keltirganlarga mana shuni olloh maiza qiladi mana shu sizlarga pok tozaroqdir olloh biladi sizlar bilmaysizlar va niso surasining sakson uchinchi oyatida agar ollohni sizlarga fazli va marhamati bo'lmaganda ozihlikdan boshqalaring shaytonga ergashib ketardinglar bugun yigirma to'qqizinchi oktyabr ikki ming yigirma ikkinchi yil nur surasining beshinchi bo'limini o'rganamiz bundagi mavzular birinchisi birovni bir narsa bilan ayblayotgan kishi guvoh keltirishi kerakligi ikkinchisi guvoh olmasa gapirmaslik kerakligi bilmagan narsasini gapirish og'ir gunoh xususan obro'ga tegishli masalalar bo'lsa uchinchisi Buradam, buradam bursa, dip, kılsa, bu bir odam boshqa bir odam haqida gumon paydo bo'lsa uni subhanalloh deb daf qilsa agar tilidan qalbidagi paydo bo'lgan bu gumoniga olloh uni javobgar qilmaydi hech bo'lmaganda sukut saqlash kerak to'rtinchisi olloh maiza qilishi xususan oysha onamizga qilingan tuhmatda bunga o'xshagan gaplarni qaytib gapirmaslikni inson mo'min bo'lsa olloh shuni nasihat qiladi iymonga shart qilib qo'yadi qaytib gapirmanglar deydi beshinchi mavzu jamiyat ichida fahsh munkar tarqalishligiga sabab bo'laydigan kishilar haqida va agar insonni olloh poklamasa ollohning fazli marhamati bo'lmasa odamlar ko'pchiligi adashib ketishligi haqida o'tgan darsda oysha onamiz qissalarini qisqacha kıs ko'rib o'tdik va u haqida o'nta oyat tushgan nur surasida dedik o'n birinchi oyatdan yigirmanchi oyatga qadar bir sahifa hammasi oysha onamiz haqida tushgan shundan o'n to'rtinchi oyatga yetib keldik olloh aytadi yoki o'n uchinchi oyat agar ular shu gapirgan gaplariga to'rtta guvoh keltirsalar bo'lmasmidi agar guvohlarni keltirolmasalar ana o'shalar olloh nazdida yolg'onchilardir o'tgan darsda o'n ikkinchi oyatda o'tdik olloh aytdiki agar shu gapni eshitganinglarda mo'min mo'minalar bir biriga yaxshi gumon qilsa bo'lmasmidi degandi endi aytyaptiki agar to'rtta guvoh keltirsalar bo'lmasmii demak har qanday shaxs boshqa bir mo'min haqida bir gap eshitganda birinchi qiladigan ish unga yaxshi gumon qilish kerak buni o'sha o'n ikkinchi oyatga binoan guvoh ham so'rab o'tilmaydi birinchi qilinadigan <laughs> ish unday emas sen o'ylaganday emas deyish de kerak ha falonday demoqchi bo'lgandir bir gap yetib kelsa masalan yoki bir fe'li yetib kelsa falonday qilmoqchi bo'lgandir asli mana shu endi aytaylik shu yaxshi gumon qilishga o'rin qolmaydigan darajada shu gap so'z bo'lyapti endi ikkinchi bosqichga o'targanmiz endi unda to'rtta guvoh keltirdi shuning uchun ham alloh birinchi yaxshi gumonni talab qildi ikkinchi to'rtta guvohni talab qildi keyin lavla degani yana... halla uslubi arab tilida bir inson o'zidan bilib bir narsani qilishi kerak bo'lsa agar keyin shuni qilmaganda tanbeh qilib aytiladi mana shunday qilsang bo'lardiku nimaga bunday qilmading mana shundan bir foyda olib aytdik nima uchun bir oy oysha onamiz haqidagi fitnalarga gap so'zga javob tushmadi olloh bir oy ummatni o'ziga tashlab qo'ygan o'zingdan bilib bu hodisani yengib o'tishing kerak edi o'zingdan bilib yaxshi gumon qilishing kerak edi o'zingdan bilib guvoh keltirishing kerak edi shuni qilmaganing uchun endi oyat tushdi degan ma'no bor lavla so'zini ostida agar o'zing yaxshi gumon qilganingda edi yoki guvoh talab qilganingda edi bu oyatlar ham hatto tushmasdi degan ma'no lekin alhamdulillah tushdi sabab bu faqat oysha onamizga emas qiyomatgacha ibrat bo'ldi keyin aytadiki agar to'rtta guvoh olmasa ana o'shalar olloh nazdida o'shalar yolg'onchidirlar nima uchun olloh nazdida yolg'onchi deyapti buni ikki xil tafsiri bor birinchisi olloh hukmida yolg'onchi garchi o'zi haqiqatda rostguy bo'lsa ham degan yani. masalan bir odam bir ayolni yoki erkakni fahshda ko'rdim deyapti rostgo'y bo'lishi mumkin lekin to'rtta guvoh keltira olmadimi olloh hukmida yolg'onchiu bo'lsa ham chunki olloh birov haqida gapirishga turtti guvoh so'ragan bo'lmasa gapirma degan umar roziyallohu anhu aytganlar ey odamlar endi vahiy to'xtadi biz hech kimni haqligi nohaqligini mana osha onamiz kabi vahiy bilan bilolmaymiz deganlar shuning uchun biz sizlardan zohir bo'lgan narsani amalinglarni qabul qilamiz kim bizga yaxshilikni zohir qilsa unga omonlik beramiz va uni o'zimizga yaqinlashtiramiz kimki bizdan bizga yomonlikni zohir qilsa uni o'zimizdan uzoqlashtiramiz <laughs> unga omonlik bermaymiz garchi uning siri qalbi <laughs> yaxshilik bo'lsa yani, ham deganlar yoki yuqoridagisini garchi qalbida yomonlik bo'lsa yani, ham bizga yaxshiligini zohir qilyaptimi yaxshiligini olamiz deganlar hukmni zohirga qarab qo'yamiz shunga binoan mana bu oyatdagi ana o'shalar o'shalar olloh nazdida yolg'onchidirlar deganning ma'nosi o'shalar olloh hukmida yolg'onchi voqelikda rostgo' bo'lsa ham sabab to'rtta guvoh keltirla ikkinchi tafsir ana yani o'shalar olloh nazdida yolg'onchidirlar yani deganda hukm emas haqiqatda olloh nazdida deb shuni o'zini lug'atiga ko'ra tarjima qilinadi buni ma'nosi nima bo'ladi desak agar bir odam bir odamni bir yomonlikda ayblasada shariat undan shuni gapirishni talab qilmay turib to'rtta guvohi bo'lmasdan odamlar ichida gapirib yursa ana shu ishini o'zi dalil bu odam haqiqatda olloh huzurida kazob odamligiga chunki undan kim so'radi buni gapirishlikni birov talab qildimi hech kim talab qilmadi guvohing bo'lmasa gapir deb shunga qaramay gapiryapti bu odam demak bu odamni o'zida bir faxsh bor degani bu odamni o'zida bir kazzoblik tuhmatchilik hislati bor o'sha gapirmaguncha tinjimayapti degani ana shu dalilki bu odam olloh huzurida ham kazzob bo'ladi imom buxoriyda hadis kelgan rasululloh sollallohu alayhi vassallam uchta fazilatli asrni gapirib o'zlarini sahobalarni tobinlar asrini sho'n undan keyin yomon odamlar kelishini aytganlar o'shalarni sifatlaridan biri yashhadun ulardan birov guvohlik so'ramay turib guvohlik beradi deganlar ana shunga yani o'xshaydi hozirgi bu qissa ham hech kim shariat undan talab qilmagan agar bir faxshni ko'rib qolsang guvohing yo'q bo'lsa gapir deb shunga qaramay bir odam kelib gapirishi olloh huzurida ham bu odamni yomon odamligiga dalil demak ikkala holatda ham hech yaxshi odamni ishi emas to'rtta guvohi yo'q bo'lib turib birov haqida buni gapirish keyin olloh aytadi agar dunyo va oxiratda sizlarga ollohning fazli va marhamati bo'lmaganda sizlar sho'ng'igan bu narsalarda sizlarga azobun azim yetardi allohning fazl marhamati nima edi dunyoda masalan mana shu tuhmatga aralashib qolgan sahobalarning o'tmishi mistoh roziyallohu anhu badrda ishtirok etgan sahoba fitnaga aralashib qolganlar badrda ishtirok etganlar haqida degan xohlagan ishinglarni qilaveringlar men sizlarni kechirib qo'yganman yani degan ana shu dunyodagi va oxiratdagi ularga ollohning fazli marhamati shu to'xtatib qolyapti bu sahobalarga azobun azim yetishini yoki ikkinchi sahobiy fitnaga aralashib qolgan hassan ibn asonsobi roziyallohu anhu u kishi tili bilan rasulullohni himoya qiladigan mujohid bo'lgan shoir bo'lganlar kofirlar rasulullohni masxaralaganda qaytarib javob qilib she'r aytib rasulullohni himoya qilganlar mana bu kishiga olloh bergan dunyo oxiratdagi fazli shu kishiga azobin azim yetishligini to'xtatib qolyapti endi mana shundan bir foyda olamiz bir ishni ikki kishi qilar ekan lekin ikkalasini o'tmishiga qarab jazo ikki xil bo'lar ekan agar o'tmishi buyuk odam bo'lsa jazo yengilroq balki yo'q ham bo'lishi mumkin agar o'tmishi ham o'zi rasvo odam bo'lsa jazo og'irroq bo'ladi chunki qarang o'n birinchi oyatda shu fitnani boshlaganni kattasiga deydi alloh u kim abdulloh zaz deyapti shu fitnani kattasiga bosh bo'lgan kishiga azobun azim bor tayin u endi xuddi shu azobul azimni o'n to'rtinchi oyatda aytyaptiki ollohni fazl marhamati sizlarga to'xtatib qoldi deyapti bir xil jazomikan ibn ubayga ham azobul azim bo'ldi faqat unga sahobalarga ham azobin azim faqat ularni o'tmish uni to'xtatib qoldi jazoni bir xilligini qarang bir ishni demak ikkita odam qilar ekan jazo unga asli bir xil bo'lishi kerak bo'lar ekan lekin birini o'tmishi rasvoligi unga jazoni o'tib ketishiga sabab bo'ladi birini o'tmishi tozaligi unga jazoni to'xtab qolishiga sabab bo'ladi masalan mistoha ahli badirdanligi dedik hasan roziyallohu anhuga rasulullohni himoya qilib she'r aytganligi i kasir mana shuni aytadilar shariatda bir amal ba'zan bir jazo uni ortidan keladi deyiladi agar o'sha jazo kelayotgan shaxsni o'tmishida iymoni solih amali bo'lmasa u qilgan ishiga og'ir keladigan darajada uni o'sha himoya qiladigan o'tmishi bo'lmasa keladi degani bu bir ishga tahdid aytilingani shariatda u mutlaq ko'ringani bilan uni shartlari bo'ladi masalan tavba qilmasa yoki o'sha tahdidga og'ir keladigan darajada o'tmishida solih amali bo'lmasa undan ustun keladigan darajada fazilati bo'lmasa degan shartlar bo'ladi bo'ladimi deganlar buni bugun ichimizda g'ulu ahli takfirchi haorila tushunmaydi ular masalan s aytgandek mutlaq oyatlarni olib oladi masalan degan alloh hatto payg'ambariga aytgan siz shif keltirsangiz amalingiz havata bo'ladi degan demak payg'ambarimizni o'tmishi ham kerak bo'lsa inobatga olinmadi endi sizlarniki bata deydi ayni <laughs> shuni aytyapti kai rahmaloh hozir mana shun surasining oyatida bu mutlaq oyatlar uni sharti bo'lar bo'larkan masalan tavba qilmasa keyinchalik o'shanda o'lib ketsa degani keyin tavilga o'rin yo'q bo'lsa yoki o'tmishi rasvo bo'lsa o'zi yuqoridagi shirk keltirsang amaling habata bo'lardi degan oyat tavilga o'rin yo'q darajada shirk keltirsa chunki oysha onamizni qarang keyinchalik shu fitnalar bosilib ketgandan keyin hasson sobit roziyallohu anhu u kishini oldiga kirib maqtab she'rlar aytardilar oysha onamizni tobin masruq oysha onamizga aytgan bu siz haqingizda shunday yomon gaplar gapirgan odam nega oldingizga kirishiga qo'yib beryapsiz deganda oysha onamiz aytganlar u axir rasulullohni himoya qilardi deganlar oysha onamiz ham aytsalar bo'lardi qarang hasson menga ta'na qildi menga tana rasulullohga tana chunki men agar habisa bo'lsam rasululloh ham shunday bo'lishlari kerak bo'lardida rasulullohga tana bo'lsa vahiyga tana demak hasson kufr ishni qildi shuning uchun olloh qur'onda aytgan kofir bo'lsang mushrik bo'lsang amaling habata degan hassonni rasulullohni himoya qilib yurgani ham bekor habata u yoki mistohniki ham bekor habata u desalar bo'lardiku zanjir qilib bog'lab bog'lab hassonni kufrga ha, tushirsalar osh onamizn so'kishni ulamolar kufr degan chunki rasulullohni so'kishi bo'ladi bu vahidni so'kishi bo'ladi lekin shunday demaganlar aksincha hassonni o'tmishini inobatga olib indamaganlar oldilariga kirib yurishlariga sher aytishlariga bundan ham qizig'i shu fitnani boshlagan kim abdulloh nuby sahobalardan biri sad ib uboda roziyallohu anhu ana shuni himoya qilgan o'tgan darsda osha onamizdan keltirilgan hadisda shuni aytdik imom buxoriy muslimda kelgan hadis sadni mos o'rnilaridan turib uni o'ldiramiz deganlar sadni muboda o'rnlaridan turib bekoringni aytibsan o'ldirmaysan degan usayib huzayr o'rnidan turib sad mubodaga qarab sen munofiq ekansan munofiqlarni himoya qilyapsan degan lekin osha onamiz shu masalaga nima munosabat bildirganlar o'zlariga <uslarake> tuhmatni boshlagan ibn ubaydi himoya qilayotgan sahobiy sadin ubodani osha onamiz aytganlarki aytganlarkisad uboda o'zi yaxshi odam edi solih odam edi faqat hamiyat tutib ketdida uni deganlar ya'ni qavmparastligi chunki sad ubodani qavmidan edi shu ibn ubay hazratdan qarang qanaqa o'zlarini haqlarida bo'layotgan ishga ham hattoki uzr beryaptilar o'sha fitnani boshlagan munofiqni himoya qilayotgan sabod aytsalar bo'lardi ibn ubay qur'on guvohligi bilan kofir unga azobin azim bor demak uni himoya qilayotgan sadubod ham kofir desalar bo'ladiku bugunkilarga o'xshab ana shu takfirda zanjir yo'qligiga bitta dalil aksincha inson imkon qadar unday qilgandirda bunday qilmoqchi bo'lgandir bunday demoqchi bo'lgandir deb uzr beradi hatto o'zini shaxsi haqida shunaqa gaplar bo'layotgan bo'lsa ham endi birovniki haqida demak oysha <laughs> onamiz hassali ham uzr berganlar rasulullohni himoya qilar deb o'tmishini inobatga olib ham uzr beryaptilar o'tmishini inobatga olib maqsad mana shu ollohning sizlarga bergan fazli marhamati degani ya'ni o'tmishinglar yani, tozaligi aks holda deyapti sizlarni bir sho'ng'igan narsalaringda azob tutardi buyuk azob o'tmish to'xtatib qoldi ulardan keyin shu şu sho'niqigan narsalaring deb keltirilgan lug'atni qarang fima afatumfi aslida arab tilida fado so'zi bir idishga suv quysangiz toshib ketsa fado deyiladi demak o'zimizda aytadiki og'zinglar ko'pirib gapirdinglar deydi to'lib toshib ana shu ma'no bor bu yerda sahobalarga qattiq tanbeh borki ularni uyatlik holatda tasvirlayapti olloh og'zinglar ko'pirib to'lib toshib gapirgan shu gapinglarda aslida buyuk azob tutish kerak edi sizlarni deyapti faqat shu o'tmishinglari to'xtatib qoldi odamni bunaqa vaqtlarda o'ziga sezilmaydida ana shunaqangi to'lib toshib gapirayotgani chetdan qarab turgan odamga seziladi ayni shu holatni tasvirlayapti alloh afado so'zi bilan keyin azobin azim haqida aytdik ibn ubayga o'sha azobin azim bor sahobalarga esa yo'q o'sha azobin azim ibn ta l aytganlar qur'onni tahlil qilib chiqib azobun azim mo'minga ham munofiqqa ham mana o'n birinchi oyatda kofirga ham qur'onda kelaverar ekan lekin yana bir azob bor qur'onda zikr qilinadi azobun muhin xor qiluvchi azob qur'onni tahlil qilib chiqsak deydilar biror joyda mo'minga azobin muhin demaydi olloh azobin azim deyish mumkin azobin muhin demaydi haqiqatdan men ham tahlil qilib chiqdim azobi muhin kelgan o'rinlarni birortasida mo'min haqida kelmagan faqat kofirlar mushriklar haqida yoki munofiqlar haqida keladi chunki muhin ihonat degani ya'ni xorlash olloh mo'minni hech qachon xorlamaydi modom iymoni bor ekan xorlamaydi xorlikka haqli kishilar munofiqlar va kofirlar shuning uchun azobi muhin desa bilingki gap kofirlar haqida ketyapti azobun azim desa bilingki uni ichiga mo'min ham munofiq ham kofir ham kiraveradi masalan ahzob surasida o'tdik olloh aytadikiallohga va rasuliga ozor beradigan kishilarni olloh dunyo oxiratda la'natlagan va ularga azobi muhin xor qiluvchi azob tayyorlab qo'ygan deydi mana bu yerda la'natlagan deganidan kelyapti bu mo'min emas mo'minni la'natlamaydi olloh

o'zinglar ilminglar bo'lmagan narsani gapirar dinglar va uni va holbuki olloh nazlida u buyuk edi talaqqiy arab tilida biror narsani qo'lma qo'l kul qilish degani masalan bir bino qurishda odamlar g'ishtlarni qanday qo'lma qul qiladi ana shu taraqqiy deyiladi endi so'zni qo'lma qo'l kul qilishni bunga olloh alsinatikum deb ishlatyapti tilinglar bilan shunaqangi qulma qul qilardinglar deyapti faqat bir narsaga e'tibor beraylik agar biror narsani qulma qul qilsak qo'ldan qo'lga o'tadi u lekin til bilan qo'lma qo'l qilishda ya'ni birovga yetkazishda gapni gap tildan qayerga o'tadi tildan tilgami tildan quloqqami tildan quloqqa o'tadi gap lekin olloh aytmayapti shuni quloqlaring bilan bir birlaringdan olardinglar demayapti tillaring bilan bir biringlardan olardinglar deyapti nimaga bu ma'noni ishlatgan til bilan olinmaydiku gap quloq bilan olinadi bu yerda bir ma'no bor bu narsada shunaqangi darajada shoshqaloqlik qilardinglarki gapirilgan gap sizlarni bir aqlinglarga yetib borishini qo'ying qulog'iglarga yetib bormay tilinglardan tilinglarni uchga tushib bir biringlarga tarqaveradi degan ma'no bor bir odam tez ish qilsa qo'li qo'lga tegmayapti deydiku ana shunga o'xshab sizlarni og'zinglardan chiqayotgan gapinglar aqlni qo'ying qulog'inglarga yetib bormasdi shu darajada sayoz yengil olib buni tarqatardilar qulog'inglarga yetib bormay tilinglardan tilinglarga tushib tarqalardi degan shoshqaloqlikka bu yerda tanbeh bor ana shu narsaga bugun eng o'xshash holat internetda birovlar haqida gap tarqatish avvalgi zamonda bir odam tilidan tiliga olib tarqatsa o'ntaga yuztaga tarqatgandir hozirgi zamonda bir odam shunday barmog'ini uchi bilan qulog'iga ham yetib bormaydi hatto tiliga ham bormaydi barmog'ini uchi bilan bir odam sha'ni haqida bir million odamga gap tarqatib yuborish imkoniyati bor o'ylab o'tirmang bu bugun o'tmishdagi holatdan og'irroq bu yani uni arzimas ish deb shunday barmog'ini bir uchida chertib bir odam haqidagi obro'sini to'kavuoradi bir million odamga tarqatib yuborib yengil ish qildim arzimas narsa deb o'ylaydi holbuki olloh huzurida buyuk ish bo'ladi shuning uchun ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar kishiga yolg'onchiligiga kifoya hamma eshitgan narsasini gapiraverishi aql tarozuziga solib ko'rmay fikr qilmay aytibdi ekan odamlarni deb tarqataverishligi odamni yolg'onchiligiga kifoya abdulloh masud roziyallohu anhu aytganlar yer yuzida qamoqqa eng haqli bo'lgan narsa tildir shuning uchun olloh o'zi qamoq ichida yaratgan ya'ni ikki og'iz ichida ikki lab ichida ikki jag' orasida yaratgan quloqqa o'xshab ochiq yaratmagan uni buni ortidan juda ko'p yomonliklar kelib chiqadi ya'ni inson bir gapni eshitib qulog'iga ham yetib borishiga ulgurmay uni tarqatib yuborishligidan birinchidan o'sha odamni o'zi beburd bo'lib qoladi ertaga u gap yolg'on bo'lib chiqsa keyin sizni rost gapingizga ham odamlar ishonmaydi odamlarni obro'sini o'ylamasangiz ham hech yo'q o'zizni obro'ingizni o'ylashingiz kerak beburd odam bo'lib qolaman deb ikkinchidan odam gapirayotgan gapi qayerga boradi bu o'ylab gapirish kerak masalan oysha onamiz haqida shu gaplarni ham qarang oddiy ayol haqida gapirilgandan yomonroq edi bu chunki rasulullohga borib taqaladi bu gap rasulullohga borgan narsa vahiyga borib taqaladi shuning uchun ham bir odam bir gapni gapirganda oxiri bu qayerga boradi shu jihatini o'ylash kerak bir e'tibordan yuzaki qaraganda hayin ko'rinaverarekan ekan arzimas olloh aytgandek lekin olloh nazdida esa u azim buyuk ish edi deyapti shuning uchun imom termiziyda kelgan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam mo'minni sifatlab aytganlar laysal bi bil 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 laan mo'min odam taon hammaga ta'na qilib chiqqich bo'lmaydi laon hammani qarg'agich bo'lmaydi fahish hammani fahsh bilan ayblovchi bo'lmaydi baziy tili yomon bo'lmaydi deganlar endi mana bu taraqqohu so'zining tavsiri edi biz o'qiyotgan qur'onimizda talaqunahu deb o'qiladi qofni tashdidi bilan ammo osha onamizdan kelgan qiroat bor u ham sahih qiroat imom buxoriyda kelgan oysha onamiz talqunahu deb o'qiganlar shu oyatni talqunahu uni ma'nosi valaqo so'zidan kelib chiqqan biror narsada yolg'onda davom etaverish degani demak bunga ko'ra tafsir bir aytib tinchimadinglar ikki aytib tinchimadinglar bir oy shu gapni tashib yurdinglar davom etaverdinglar degan tanbeh bor bu ham musulmon kishiga yarashmaydi ki o'zimizda aytgandek latta chaynar deydi ya'ni mijg'ov bitta gapni topib olsa endi shuni qo'ymaydi sudrab yuraveradi yillab ana yani, shunaqangi odamlarga tanbeh bor bu qiroat bo'yicha talquna shuni sudrab yuraverdinglar degan ma'no keyin aytadio'zinglarni ilminglar bo'lmagan narsani og'zinglarda gapirib yurar deinglar gap shundoq ham og'izda gapiriladi to'g'rimi quloqda burunda gapirilmaydi biz doim aytamiz qur'onda ma'lum narsalar gapirilmaydi odatda ya'ni o'z uz o'zidan ma'lum ishlar bo'ladiku uni gapirib o'tirilmaydi agar shunaqa narsalar o'z uz o'zidan ma'lum narsalar gapirilsa bilingki u yerda qanaqangidir boshqa ma'no yotadi shunga o'xshash mana bu yerda ham gapirilish og'zidan bo'lishi ma'lum lekin olloh aytyaptiki og'zinglarda gapirard deilar bunda ikki xil tanbeh bor birinchidan og'zinglarni to'ldirib gapirar deglar degani bu uslub o'zimizni o'zbek tilida ham bor og'zingni to'ldirib gapirasan deydi yoki og'zingni bir chetidan gapirn o'ylamay deb gapiriladiku ana shu ma'no ikkinchidan ularni gaplari rasululloh alah hadisda aytganlaridek iymonlari bo'g'izdan o'tmaydi deganlarku ya'ni tafakkur qilmaydi tadabbur qilmay quruq tilni yani uchida gapiraveradi ana shu ma'no bor aqlilarga qalbiylarga shu gapni bir solib ko'rmay quruq og'zinglarda gapiraverardinlar agar qalbilarga havola qilganinglarda aqlilarga havola qilganiglarda gapirmagan bo'lar demak insonni har bir gapiradigan gapi og'zida emas qalbida va aqlidan chiqishi kerak quruq og'izda gapirib gapiribyuoaverishni olloh yomonlayapti keyin aytadiki uni hayyin ya'ni arzimas sanar edinglar holbuki olloh huzurida u buyuk edi qancha ishlar borki ana shunaqa inson bir qarashda u hech narsa emasku shunga shunchami deb o'ylaydi holbuki o'zi olloh huzurida buyuk ish mana shu oyat dalilki gunohlarni katta kichikligi bizni qarashimiz bilan o'lchanmaydi ba'zi odamlar shunaqa endi shunga shuncha qilish kerakmi deydi bir odamni bir gunohini masalan rasululloh so'kiladi endi shunga shunchami bo'ldi endi gapirib qo'yibdia deydi benamozni endi bitta namoz o'qimagan bilan kofir bo'lib ketaveradimi shunga shunchami deydi ha bundan aslida arzimas ishlarda esa uni juda og'ir o'ta muhim hamma eshitsin e'tibor <türdfis> qilinglar buni o'tkazib yubormanglar deb vahima qilib qo'yadi masalan tuxumni qatron qilish istinjoda qulni qatron qilish ana shunga o'xshagan hayin aslida bu ishlar lekin shuni azim deydida lekin olloh huzurida azim bo'lgan narsalarni hayyin hech narsa emas deydi nima shunga shuncha qilinadi mana shu odamlar gunohlarni o'zini qarzi bilan o'lchagandan bu ollohni o'lchovi bilan o'lchanar rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytdilar imom buxori musimda kelgan hadis

sabab olloh qarang buni hozir kimga aytyapti arzimassanlar dinglar u olloh huzurida buyuki deb sahobalarga aytyapti sahobalarki bir gunohlarni arzimas deb o'ylashgan holbuki u kabira bo'lgan ekan endi keyingi avlod qayerdan biladi bir ishlarni sag'ira deyishga qanday de jur'at qiladi u alloh huzurida kabira bo'lishi mumkin ekan mana shuning uchun ba'zi ulamolar bu sagira va kabiraga bo'lmaymiz gunohlarni degan chunki kishi gunohini katta kichkinaligiga emas osiy bo'layotgan zotni buyukligiga qarash kerak keyin inson o'zini holatiga qarab gunoh qilayotgan zamon makoniga yoki birovni haqqiga o'sha tajovuz qilinayotgan shaxsni holatiga qarab buyuk odamligi yoki oddiy odamligiga qarab gunohni katta kichkinaligi o'zgarib ketaveradi bir gunoh saxira bo'lgan taqdirda ham qaysidir bir zamon yoki makonda kabiraga aylanadi yoki qandaydir bir buyuk zotdan sodir bo'lishiga qarab kabiraga aylanadi yoki qandaydir bir buyuk zotni haqqiga tajovuz qilinishiga qarab kabiraga aylanadi asli u ish sag'ira bo'lsa ham endi olloh huzurida azim edi deyapti qarang shuning uchun ham azim azob va'da qilinganda unga al jazo min jinsil amal jazo amalni o'zini jinsidan bo'lgan ekan azim gunohga azim jazo belgilangandi yuqorida bu uchinchi marta kelishi o'n birinchi oyatda keldi ibn ubayga azim azob o'n to'rtinchi oyatda keldi sahobalarni o'tmishi sabab azim azob ulardan to'xtatib qolindi endi o'n beshinchi oyatda kelyapti sizlar arzimasdan atinglar u azim gunohida deyapti endi o'n oltinchi oyat va agar uni <muchem> eshitganinglarda aytsanglar bo'lmasmidi bizga kim qo'yibdi bu gaplarni gapirishlikni subhanak sen poksan ey robbim bu buxtonul azimku bu qarang yana azim kelyapti to'rtinchi marta keyin yana e'tibor bering o'tgan darsda ham aytdik buni osha onamizga shu qilingan tuhmatni olloh nomini ham aytmagan o'n birinchi oyatdan yigirmanchi oyatga qadar oysha onamiz haqida gap ketyapti lekin shu yerda na oysha onamizni ismi na u kishiga qilingan tuhmat zikr qilinmagan faqat u bu bunga o'xshash narsa ana an shunaqa kinoya bilan gapirilgan buni o'tgan narsa ham aytdik bir inson birovni shunaqangi obro'sini himoya qilishda imkon qadar yashirib himoya qilish kerak hatto himoya qilayotgan bo'lsa ham himoya qilyapman deb battar uni sharmanda qilib qo'ymaslik kerak ba'zilar beparosatligidan shunday bo'ladida o'zi hech kim eshitmagan bir bilmagan gapni birov haqidagi men uni himoya qilaman deydida chiqib olib battar uni hammaga ovoza qilib ko'pirtirib satr bo'lgan narsani ochib beradi bu odamni ahmoqligidan bu ba'zi kishilar haqida deb gapirish kerak bir gap yuribdi deb masalan yoki o'sha falon kishi haqida falonday ba'zi gaplar yuribdi deb u gap bu noto'g'ri deb ana shunaqa qog'ozga o'rab gapiriladi oysha onamiz haqida alloh ana shunday gapirgan biror joyda oishani zinoda aybladinglar demagan chunki bu gap xabar tarzida ham aytilishi mumkin emas himoya qilaman degan davo bilan ham mana shu yerda ham aytyapmizki lavl uni eshitganinglarda deyapti nimani u ma'lum o'sha ifk tuhmat ya'ni keyin bu yuqorida ham o'tdi bunga o'xshagan oyat o'n ikkinchi oyatda lavla is birinchi ish tuhmatda eshitishdan boshlanar ekan gapiruvchi agar eshituvchi yo'q bo'lsa gapirmaydi eshituvchilar borki gapiryapti u shuning uchun olloh o'n birinchi oyatda gapiruvchi ibn ubayga katta azob bor degandan keyin unga ga boshqa gap foydasi yo'q unga o'sha azob kerak faqat unga qaytib unga to'xtalmagan o'n birinchi oyatda gapiruvchiga to'xtaldida qarang yigirmanchi oyatga qadar ke keyin faqat eshituvchilarga tanbeh bergan to'qqizta oyatda nimaga desa chunki yana aytyapmiz tinglovchi bo'lmasa gapiruvchi gapiravermaydi o'ziga o'zi gapiradi shuning uchun aytilgan al sharikul muqtab tinglovchi g'iybatchining sherigidir agar tinglovchi gapiruvchini og'ziga ursa senga kim qo'yibdi bu gapni gapirishni deb jerkib tashlasa u gapiravermaydi o'zidan o'zi keyin bu yerda yana bir uslub bor munofiqqa bitta sahobalarga to'qqizta tanbeh berilganligida ba'zan bir ahmoq odam bo'lsa keyin yonida uni bir aqlli farosatli odam bo'lsa o'sha aqlli odamga qarab aytasizki endi bu ahmoqqa mayli endi u deysiz tushunamiz buni bo'lgani shu sen nima qilganing bo'ldi bu deysiz ko'proq tanbehni ana unga berasiz bu yerda ham ana shu uslub bor shuning uchun qayta qayta sahobalarga tanbeh berilaveryapti shuni eshitganinglarda sizlar gapiruvchilarga shuni tanbeh bersanglar bo'lmasmidi qultuma bunaqa gapni gapirishni bizga bo'lishi mumkin emas Yani hakkımızda mı yok bu gaptı yapmış gelir seyre bu mu? Kim bir şu laula uslu bu? Sen ab çıkın hiç merde kili bu laula. Şu ayşe namaz kısasıda birincisi on ikinci ayet tekildi. Laula isem etti İkincisi üçüncü ayet tekildi. Laula ca alayhi bi şu hada. Üçüncüsü on turuncu ayet tekildi. Vela fazlullahi aleyküm. Turuncisi 16. altıncı ayet tekili yaptı. Vela ettim o. hali 20. ayette. Vela vela fazlullahi aleyküm. ana shu hammasi yana shu yuqorida aytgan ma'nomizga borib taqalyapti lavla degani shuni o'zing ham bilib qilsang bo'lmasmidi hamma narsaga olloh oyat tushirishi kerakmi odamni o'zini iymoni uni boshqarmaydimi oyat qachongacha tushadi keyin rasululloh o'lguncha tushadi keyin nima bo'ladi agar bu illatlar odamlarda to'g'irlanmasa t keyin aytadiki mana sizlar shunday deyishlaring kerak edi aslida buni gapirish bizga imkoni yo'q ya'ni haqqimiz yo'q ibn i buni ma'nosida aytadilar xo'p eshitibsizlar keyin shu narsa qalbinglarga endi o'rnashib qolibdi xayolilarga tinchlik bermayapti hech bo'lmaganda de takallumni tiyib tursanglardi ya'ni gapirishni unda yengilroq bo'lardi asl birinchi husn zon lekin aytaylik shu darajada hech husn zonga imkon ham qolmabdi hech bo'lmaganda gapirmay turish kerak ean chunki rasululloh salllohu alayhi vasallam hadisda aytganlar hadis olloh ummatimni ko'nglidagi gaplarini kechirib yubordi modom uni gapirmasa yoki uni amalda ko'rsatmasa demak agar yaxshi gumon qilolmagan taqdiringlarda ham hech bo'lmaganda gapirmay turganinglarda deydi deyapti olloh shu ham yengilroq bo'lardi keyin subhanak deydi ollohning subbuh ismini tafsirida bu ma'nolarni ko'p tushuntirdik subhana nima <laughs> degani ya'ni sen poksan degani buni olloh ko'pincha o'zini haqqiga tuhmat qilinganda ishlatadi qur'onda masalan saba surasini qirq birinchi oyatini furqon surasini o'n sakkizinchi oyatini o'qing va yana qur'onda o'n to'rt o'rinda shirk haqida ollohga farzandi bor bolasi bor jufti bor deyilgan gaplar gapirilganda subhana deb olloh bunga rad bergan u pok bunaqa deb endi savol olloh o'zini poklashda uni sha'niga qilingan tuhmatlardan inkor qilishda o'ziga ishlatgan subhanak so'zini osha onamizni poklashda nimaga ishlatyapti sizlar shunday deyishinglar kerak edi deyapti mo'minlarga ollohga ki tuhmat qilinganda nima gap gapirilsa subhanak deb sen poksan deyilsa oysha onamiz haqlaridagi tuhmatni eshitganda ham subhanak deyishinglar kerak edi deyapti de, allohga nima bog'liqlik bor ollohga qilingan ki tuhmat bilan oysha onamizga ki qilingan tuhmat o'rtasida birinchidan buni tafsirda aytishganki subhanak degani seni sunaningga to'g'ri kelmaydi bu ish payg'ambaringni saidavoladi odamni ayoli bu ishni qilishi shu ishni qiladigan ayolni sen o'zingni eng suyukli payg'ambaringga juft qilib berishing seni qonuningga to'g'ri kelmaydi sen bunday qilib berishdan pok zotsan deyishinglar kerak edi deyapti ibn abbos roziyallohu anhu aytganlaridek hech qaysi payg'ambarni ayoli buzuqlik qilmagan endi sayid bo'ladi odamni ayoli buluq buzuqlik qiladimi subhanak bu ollohni qonuniga to'g'ri kelmaydi tarix sunanlariga to'g'ri kelmaydi bu ish ikkinchidan ya'ni bu yerda olloh o'zini poklashda ishlatiladigan so'zni oysha onamizni poklashda ishlatayotganining sababi bandani sha'niga tuhmat qilishdan tap tortmaydigan odam ollohni shaniga ham tuhmat qilaveradi rasululloh rsulloh salohualayhi vasllam hadisda aytganlaridikh odamlarga shukur qilishni bilmagan odam ollohga ham shukur qilmaydi deganlarku chunki u oldidagini rioyasini qilmayapti g'aybdagini qanday rioyasini qiladi u kuz kuzga tushganda odam ozroq bir uyaladi beti chidamaydi shunga qaramay bir inson bir insonga rahmat aytmasa uni sha'niga og'ziga kelgan gapni qo'yib yuboraversa oldidagi şah, shaxsga ya'ni endi bu g'aybdagini rioyasini qiladimi ko'zi ko'ziga tushmagan uni ko'rmagan bilmagan hech rioyasini qilmaydi demak ollohga tuhmat ana shunaqa og'zga kelgan gapni qulog'iga yetibormay yoki og'izidagi gap jig'ildondan nariga o'tmay gapiris orqali kelib chiqadi ollohni ham bolasi bor uni jufti bor sherigi bor var, deb debs ayni shu masala ikkalasini ham ildizi bitta odamlar haqidagi tuhmat bilan olloh haqidagi tuhmat shuning uchun ham olloh o'zi haqida tuhmatlar ham shundan kelib chiqadi degan ma'noda bandasi haqidagi tuhmatlarda ham subhanak degan kalimani ishlatyapti bu o'xshashlikka yana bir misol eng ochiq bir misol moyda surasini bir yuz o'n oltinchi oyatini o'qing olloh iso alayhissalomdan qiyomatda so'raydi إذ قال الله يا عيسى بْنَ مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله أي عيسى ابن مريم سن أدم لرجع اتكمدين من وأنامن الله قوينا قويب إله قل والي لرد شون عيسى عليه السلام جواب برد قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق أين شو جاب بلن جواب برد سبحانك من haqqim yo'q narsani gapirishlik menga emas deganlar xuddi shu uslubni osha onamiz haqlarida aytilayotgan oyatda ham subhay shu uslubni o'zi demak shuni bilib oling bir qoida bu bandalar sha'ni haqida tuhmatga tili tez odam shirkka eng tez odam bo'ladi rasulullohni so'zi deyapmiz odamlarga shukur qilmagan ollohga shukur qilmaydi deganlaridek odamlar sha'nidan tap tortmagan odam ollohni yani sha'niga tuhmatga eng tez odam bo'ladi mana shu oyatlarni jamlaganda shu foyda chiqadi bu ma'noni tushuntirib ibn barojon rahimulloh yana bir misol keltiradilar bilamizki olloh o'zini mo'minlarning mavlosi deb nomlagan bunga ko'p oyatlar bor masalan muhammad surasida olloh <an> la iymon keltirganlarning mavlosidir kofirlarning mavlosi yo'q deydi mavlosi degani hojasi egasi endi oyatni tushungan bo'lsangiz olloh mavlo ekan bizga rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytadilar minhum bir qavmning mavlosi o'shalardan bo'ladi ya'ni qo'ppolroq bo'lsa ham bir misol mol egasiga o'xshamasa harom bo'ladi deyiladiku bir qavmni mavlosi ya'ni u odamlar o'z qo'l ostiga olgan xizmatkori ham mavlo ikki xil bo'ladida mavlo alo bor mavlo mavlov bor tepadagi mavlo hoja pastdagi mavlo xizmatkor rasululloh aytyaptilarki o'sha xizmatkor mavlo tepadagi hoja mavlodan bo'ladi o'shanga o'xshaydi u odamni hatto xotinini qo'ying quli ham xizmatkori ham o'ziga o'xshagan bo'ladi mv degani bir ma'nosi shu ibn barraa rahlloh shunda olganlar modom bir qavmning mavlosi o'ziga o'xshagan bo'lar ekan ya'ni xizmatkori endi alloh mo'minlarning mavlosi deyildi mo'minlar ollohning mavlosi ikki xil gapirilaveradi bu joiz kichik mavlo mo'minlar katta mavlo olloh qanday qilib ollohni xizmatkorlari mo'minlar va ularni ayollari bunaqangi faxshni qiladi katta mavlo tuhmat qilinganda uni haqqiga subhanak deganidek o'zini o'zi himoya qilib ya'ni u olloh kichik mavlolarini ham olloh ya'ni xizmatkor bandalarini xuddi o'zini himoya qilgan lug'at bilan subhanak deb shuning uchun himoya qilyapti deganlar chunki kichik mavlovlarga tuhmat bu katta mavloga tuhmatga borib tarqaladi bir qavmni xizmatkorini agar bir narsa bilan ayblasangiz uni hojasiga ham bu tana bo'ladimi ana shunga o'xshaydi bu allohni xizmatida yurganlarga tuhmat qilish ollohga tuhmat qilishga olib boradi bu shuning uchun olloh o'zini tuhmatdan poklagan subhana kalimasi bilan o'ziga xizmat qilayotgan bandalarni bilan poklayapti poklayaptiubhana keyin bu'xtonni yana azim dedi bu'xton nima degani o'zi bu'xton inson eshitsa og'zi ochilib qoladigan gapni de bu'xton deyiladi bahatadan olingan ya'ni og'zi ochilib qoldi degani ana shu endi azim deyilgani sababi aytdik bu bitta osha onamizni shaxsiyatiga tegishlik masala emas rasulullohga borib taqiladi vahiyga borib taqiladi vahiydan esa ollohga boradi bu narsa olloh go'yoki osha onamiz bilmay qolgan qanaqa ayolligini shuning uchun bilmay qolgandan payg'ambarimizga xotin qilib bergan shuning uchun buni azim deyaptil keyin yana e'tibor bering niso surasida bir yuz ellik oltinchi oyatida maryamga yahudiylar tuhmat qilganini olloh aytib unda ham ayni azim kalimasini ishlatganyahudiylarning Maryam bu maryamga buyuk bo'xtoni sabab ularni olloh jazoladi degan buyuk buxtoni uni ham shu zinodan tug'di deyishgan endi e'tibor bering oysha onamizni ham xuddi shunday buni buxta azim deyapti demak yahudiylar maryamga qanday buxtonu azim qilgan bo'lsa bu ummatni ichidagi yahudiylar shu jumladan mana bugungi shiyalar oysha onamizga xuddi shunday buxtonu azim qiladi ibn ubayga ergashib shiyalarni bu ummatni yahudiylari deyiladi maryamga qanday de, va ahli kitoblarni yahudiylar tuhmat qilgan bo'lsa bu ummatni ichida ham shiyalar oysha onamizga xuddi shunday buyuk buhtonni qiladi shiya yahudu hazihil umma deyiladi shuning uchun bu ummatning yahudi ular endi shiyaga xosatganimizning sababi bugun shiyadan boshqa hech kim oysha onamizga bu tuhmatni qilmaydi keyin aytadi agar mo'min bo'lsanglar qaytib buni misliga qaytishinglardan olloh sizlarni maiza qilib qaytaradi abadan bu ishga qaytmanglar buni misliga deydi endi olloh maiza qiladi degani nasihat qiladi degani vaz qiladi degani va e'tibor bering uning misliga qaytishinglarni deyapti unga qaytishinglarni emas uning misliga qaytishinglarni bu nima degani bu voqeanimi bunga o'xshagan uh yana boshqa voqeanimi to'qib chiqarishinglarni qaytaradi olloh va oysha onamiz haqidami yoki boshqa kim bo'lishidan qat'iy nazar bir mo'mini haqidami ko'rmagan bilmagan narsalarni bir ko'chasidan o'tib qolgan bo'lsa bular zino qildi deb shunga uh o'xshash har qanday holat takrorlanishidan olloh qaytaryapti agar mo'min bo'lsanglar deyapti to'g'ri osha onamizga qilingani og'irroq bo'ladi lekin buni mislini boshqaga bu ham qilish mumkin emas keyin agar mo'min bo'lsanglar deb shart qo'yganini qarang mana shundan ulamolar olgan shuncha oyat tushgandan keyin ham osha onamizga tuhmat qiladigan odam mo'min emas imom molik aytadilar shundan keyin qarang mansabba mansabba abu bakr va va umar aisha qaag qol kim abu bakrni umarni so'ksa odob beriladi ammo kim oyshani so'ksa o'ldiriladi chunki olloh aytyaptiki olloh sizlarga nasihat qiladi bunga o'xshash ishga qaytsanglar qaytishinglardan abadan qaytmanglar agar mo'min bo'lsanglar deyapti kim osha onamizni so'ksa qur'onga xilof qilgan bo'ladi qur'onga xilof qilgan kishi esa o'ldiriladi deganlar demak oysha onamizni so'kishlikni jazosini bakr umar roziyallohu anhu so'kishlikni jazosidan og'ir deyilyapti nimaga bu oysha onamiz bakr umardan afzal degani emas abu bakr umarni so'kilishliklari u kishilarni o'zlarini shaxsiyatlariga cheklanadi ammo osha onamiz so'kish aytdik rasulullohni ayoli bu rasulullohga borib taqaladi bu esa vahiyga borib taqaladi keyin olloh qur'onda abu umar roziyallohu <laughs> anhularni baribir bu oysha onamizchalik bunday himoya qilmagan shuning uchun kim endi oysha onamizni so'ksa olloh mana shu oyatda aytgandek mo'min bo'lsang so'kmaysan degan mo'minemasu o'ldiriladi qur'onga xilof qilgan bo'ladi gap oysha onamizda emas gap bu ochiqdan açık ochiq shuncha oyatlarga xilof qilib qilayotganligda endi shundan keyin ki ham kim kelib bu oysha onamizni so'kayotgan odamlarni da, shiyalarni musulmon deydi ular qur'on o'qimaydimi qur'on o'qisa mana shu oyatlarga nima deb javob berib bo'ladi kim haqida gapirilyapti buncha gap hech qanday bir tavilga o'rin yo'q darajada bayon qilingan bu oyatlar keyin qarang olloh nima deydi davomida vayubayyinullohu lakumyavoalimu hakim va olloh o'zi sizlarga oyatlarni bayon qilib beryapti olloh biluvchi hikmatlida ya'ni hadis bilan bayon qilishga qoldirmadi ollohn oysha onamiz o'ylaganlaridek rasulullohni bir tushlariga kirgizib bayon qilishga qoldirmadi olloh o'zi shuni oyatlar bilan bayon qilib beryapti toki hadis bilan bayon qilib bersa hadis zaif hadisni olmaymiz biz degan mana qur'oniylarga o'xshagan toifalar chiqishi mumkinda yoki rasulullohni ha endi o'zlarini ayollari ekanligi uchun ham o'zlari himoya qilganlarda degan bir shubhalar paydo bo'lishi mumkin ana shularga olloh fursat qoldirmadi olloh o'zi sizlarga oyat biyon qilib beryapti qanaqa dalil kerak bundan oshiq yana qanaqa qilib shundan keyin ham kelib yana osha onamizga bu gapni gapiradi odam ollohni hurmati yo'qligidan bu odamni qalbida unga ollohdan oshiq nima kerak yana keyin olloh shu oyatni alimun hakim ismi bilan yakunladi sabab olloh biluvchidir degani birinchidan oysha onamizni pokligini endi bir odam kelib yana u kishiga shu gapni gapirsa olloha emas men alimman degan bo'ladi u bu, kofir bo'ladi sen alimmisan olloh alimmi sen alim bo'lsang kofirsan ollohdan alimman desang olloh mendan alim, alim, <laughs> alim desang tan olishing kerakda oysh onamizga qaytib tuhmat qilmasliging kerak keyin olloh hakim degani shu mana bu shiyalarga o'xshaganlarni hali qiyomatgacha bular chiqaverishligini olloh bilganda bilgani uchun <laughs> hikmatidan bularga avvaldan hujjatni qoyim qilib qo'ygan qaytib kelib bunaqa narsani gapirishmasin deb ali ibn hakim bilan oyatni yakunlaganining siri mana shunda olloh bildi bunaqangi gaplarni gapiruvchilar qiyomatgacha bo'lishini shuig uchun hikmatidan buni avvaldan olloh o'zi oyat bilan eshikni yopib qo'ydi olloh yopgan eshikni ochaman degan odam kofir endi endi bu jazosiz qolmagan olloh poklagan kishini tuhmat qilgan odamga olloh o'zini o'sha tuhmati bilan <bileyim>, jazolab qo'yar ekan shiyalarni qarang osha onamizni faxsh bilan ayblab olloh ularni o'zini bir faxsh bilan jazolab qo'ygan mutachilar de degan laqab ularga xos bo'lib qolgan hatto bugun kofirlar axborotlari ularni sharmanda qilib televizorlardan bugun ko'rsatadi ko'cha ku'ylarida ularni yurib tekshirib bu muta nikohi ya'ni shar'iy zino qilib olishgan buni halollab olishgan hamma ayollar hijobda ko'cha kuyda niqobda paranjida lekin ichida zino paranji niqoblar quruq suratda iffat hayo qolmagan hammasi ichidan zinokor bo'lib ketgan mana bu jazo bir odamni shunaqangi aybsiz tuhmat qilgan odamni olloh o'sh tuhmati bilan o'zini jazolab qo'yar ekan o'zini shunday fahshga botirib qo'yadi شوفنا يمكن جايت تي تاركي إن الذين يحبون أن تشي الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون هل بد التيمان كل ترجم لرجل ده فعش ترقى لش نشكر يدين لرجل ورجل علمني أضرب بار دنيا ده وآخرتها الله بلاد سيدار بالمسيدر هذا دنيا ده هم دي أبتقرين آخرتها هم علمني بار dunyodagi alamlik azobni biri mana shu dedik qilgan tuhmati bilan olloh o'zini jazolab qo'yadi hali oxiratda ko'ramiz nima tuhmatlariga a qanaqangi jazolar bor olloh biladi sizlar bilmaysizlar deganini qarang endi ya'ni olloh bilami sen bilasanmi degan yana kelib ayblaysan shu tuhmat bilan olloh bildiki pokliklarini shuning uchun o'nta oyat tushiryapti mana buni olib tashlaysanmi qur'ondan yoki olloh bilmaydi deb keyin iymon keltirganlarning ichida faxsh tarqalishini istaydiganlar deyapti qarang bu nima degani osha onamizni shu ishda ayblaydiganlar asli o'zi fohisha bo'lgan ular shu faxshni tarqatib o'ziga eshik ochib olishni istaydi mana payg'ambaringni ham xotini qilib yuribdi kerak bo'lsa endi bizga gapirma demoqchi bo'ladi har qachon birovni bir faxsh bilan ayblayotgan odamni topsangiz bilingki o'zi fohisha u chunki u jamiyat ichida bitta o'zi sharmanda bo'lib qolishidan qo'rqib <laughs> birovni sharmanda qilib oladi ertaga o'zini kridikori ochilib ketsa bitta menemasman bu ishni qilgan mana palonchi ham qilgan buni deb o'ziga imkoniyat tayyorlab oladi ana yani shuning uchun ham olloh bunaqangi odamlarga alamlik azob bor deyapti dunyoda ham oxiratda ham o'zimizda aytgandek qozonda bori cho'mishga chiqadi deydi odam ichida de fahsh bo'lsa tiliga fahsh chiqadi o'zi qilib yuradi keyin birovni ayblaydi odam endi bu oyat garchi oysha onamiz haqida tushgan bo'lsa-da, lekin ulamolar aytganlarki ibrat umumiy oyatdan shuning uchun Alloh olloh rasulullohni oldida sahobalarni ichida faxsh tarqalishini istaganlarga alamlik azob demayapti iymon de. keltirganlarni deb de. umumiy qilib de. aytayapti. qiyomatga qadar mo'minlarni ichida faxsh tarqatishni istaydiganlarga alamlik azob bor shuning uchun faxsh tarqalishni ba'zi tarqatishni sevuvchilarni ba'zi sifatlarni aytib o'tamiz faqat bunga kirishdan avval yana bir nuqtaga e'tibor beraylik oyatda yuhibbuna deyapti olloh bu yerdan bir qancha foydalar kelib chiqadi birinchidan yuqorida aytganimizdek fahshni tarqatayotgan odam o'zi faxshni yaxshi ko'rar ekan shuning uchun o'ziga imkoniyat tayyorlab tarqatib oladi yaxshi ko'radi deyapti hammayoq shunaqangi gap so'zlar bo'lib yursa keyin u kishi ham qilganda hech narsa emas bo'lib qolsa keyin qilish imkoniyatlari osonlashsa shuni yaxshi ko'radi u shuning uchun gapirib yuradi ikkinchidan buni olloh muzoriy siyg'asi bilan keltirgan ya'ni yhibbu deyapti bardavomlikka dalolat qiladigan siyg'a bu ishoraki bunaqangi odamlar bil io ya'ni hamma zamon va makonda bo'ladi bardavom bular hamma joyda topiladi bu qilayotganlar allazinahabbu yaxshi ko'rganlar demadi olloh yaxshi ko'radiganlar dedi hamma vaqt bo'lishligiga ishora qilingan endi <laughs> faxs tarqatish ko'rinishlaridan birinchisi dindorlarni buzuqlikda ayblash yoki shuni uyushtirish bular <laughs> odatda o'sha dinga amal qilmaydiganlardan sodir bo'ladi yuqorida aytganimizdek mana bularingni ahvolini ko'r endi bizga gapirma deb o'ziga imkoniyat tayyorlab olish uchun bir yigit namozxon soqolli yigit bir gunoh qilib qo'ysa olib chiqib hamma yoqqa yoyish mana bu yoki bir hijobli yolish ishni qilganda yoki uyushtirib ataydan shu narsani mo'minlar ichida fahsh tarqatsinda keyin buzuqlar xotirjam buzuqligini qilib yursin deyuvchilarni holati bu ikkinchi ko'rinishi fahsh tarqatishlikni uylanishni imkoniyatlarini qiyinlashtirib buzuqlikni imkoniyatlarini ochib berish masalan bir odam ikkinchi xotin uylanishligiga ikkinchi xotin olishligiga taqiq qo'yiladi lekin mingta o'ynash bilan yurishligiga hech qanaqangi taqiq qo'yilmaydi ikki tomon rozi bo'lsa bo'ldi zo'rlamayotgan bo'lsa bo'ldi shu darajada sharmandalikni ko'ryapmiz bir odamni ikkinchi xotini bilan ushlab olishyaptida ikkinchi xotining desa jazolaydi o'ynashim desa qo'yib yuboryapti mana shu iymon keltirganlarni ichida faxsh tarqalishini yaxshi ko'ruvchilarni alomati ikkinchi uchinchi to'rtinchi xotin mumkin emas o'ynash bo'lsa mingtagacha mumkin ochiq'dan ochiq faxsh bo'lsin degani uchinchisi ko'rinishi ayol qizlarga yoki o'g'illarga hijob o'rasa masjidga borsa tergovga chaqiriladi tungi klubga borsa diskotekaga borsa hech kim tergovga chaqirilmaydi mana bu ham fahsh tarqalishligini iymon keltirganlar ichida yaxshi ko'riadiganlarni alomati to'rtinchisi agar internetda diniy dars tarqatsa yoki kanallarga a'zo bo'lsa tarqatganini ham uni kanallariga a'zo bo'lgan odamlarni ham bitta bitta zanjir qilib bir biriga bog'lab olib borib qamaydi eng kamida ularga qo'rqitib ogohlantirish beradi lekin internet tarmog'ida millionlagan faxsh kanallar bor xohlagan odam ochib xohlaganidek a'zolar bo'lib yotishibdi birortasini ularni suhbatga chaqirolmaydi birortasini million odamni a'zo qilsa ham mana bu iymon keltirganlar <laughs> ichida fahsh tarqasin deyish ochiqchasiga ularni ichida odob axloq din tarqamasin deyish beshinchisi ta'limda ayollarga hijobni taqiqlab o'g'il qizlarni yonma yon o'tkazish ta'limda raqs to'garaklari ochish yoki mana shu ularni ba'zi bayramlarda o'g'il qizlarni bir biri bilan raqs tushirtirish va odamlarga jinsiy tarbiya degan davo bilan aslida esa hech qanday tarbiyani <laughs> o'rgatmaydi lekin shunaqangi darslar ochish maktabda bu jinsiy tarbiya deb islomiy tarbiyani <laughs> o'rgatsa qaniydi yo'q aslida hayvon ham biladi qanaqa qilib jinsiy aloqa qilishni işte, ular ochiqchasiga işte yani bu ishni o'sha o'quvchilarni ichida işte fahshni rivojlantirish uchun qiladi mana bu ham iymon keltirganlar ichida faxsh tarqalishligini istovchilarni alomati oltinchi ko'rinish xotin qizlar huquqi degan da'vo bilan ularni da valiylariga erlariga bo'ysunmasligiga targ'ib qilish masalan otang majburlayaptimi hijob deb senga ering majburlab o'ratyaptimi senga degan davolar bilan da ularni valiylariga itoatsizlashtiradi seni shaxsiy hayoting bu hech kim aralashishiga ki yo'l Uz, qo'yma o'zing javob berasan degan davolar bilan valiysiga bo'ysunmagan ayol keyin buziladi yoki eriga bo'ysunmagan ayol mana ki bu ham iymon keltirganlarni ichida faxsh tarqalishini istaydiganlarni alomati yettinchisi o'yinchoqlar multfilmlar kino seriallar orqali faxshni targ'ib qilish va bular orqali dinni targ'ib qilaman aqida parast yoshlarni ongini zaharlovchiga chiqarish masalan qo'g'irchoqlarda yarim yalang'och kiyim kiygizsangiz hech kim indamaydi qo'g'irchoq yarim yalang'och bo'ladida deydi lekin bugun qo'g'irchoqqa hijob o'rab soting sizni yoshlarni ongini zaharlayotganda ayblab olib borib tergov qiladi mang yosh bolaga qo'g'irchog'iga hijob bo'lib sotyapsan deydi sen aqidaviy g'oyangni bolalarni o'yinchog'i orqali tiqishtirmoqchisan deydi und yarim yalang'och qo'g'irchoqlarni ham shunday qilib taqiqlaylik unda bira ham qandaydir g'oyani tiqishtiryapti yoshlarni ongiga kim buni be inkor qiladi mana shunaqangi bachabozlikni va boshqa faxshlarni qo'g'irchoqlar orqali bolalarga o'yinchoqlarni ranglari orqali ular kirgizyapti o'zini aqidasini unga indamaydi ochiqchasiga iymon keltirganlar işte ichida faxsh tarqalsin degan yoki multfilmlarda qiz o'zini yigiti bilan uni uyiga olib kirib zino qilib undan homilador bo'lib farzand tug'ishligini ko'rsatadi unga qarshi chiqayotgan ayolni yalmog'iz qilib ko'rsatadi bu ochiqchasiga faxshn targ'ib qilish unga birovdan begonadan homilador bo'lma deb unga qattiq turaydigan onasini yalmong'iz qilib ko'rsatadi yoki tarbiyachisini u yalmong'iz kampiru senga shu sevgiling bilan birga bo'lishingga to'sqinlik qilyapti ammo agar endi multfilmlar orqali hijobni targ'ib qiling iffatni targ'ib qiling uni taqiqlaydi endi kino seriallar ham xuddi shunday hijobga targ'ib qiladigan erkak kishiga iffat soqolga tahg'ib qiladigan kinofilmlar taqiqlanadi fahshga o'ynash bilan yurishga targ'ib qiladiganlarga esa imkoniyat <laughs> ochib beriladi sakkizinchisi bu eng muhimlaridan bugun ommaviylashgan ko'rinishlaridan faxshni targ'ib qilish iymon keltirganlarni ichida işte. og'zi buzuq fe'li buzuq mullalarni diniy rahnamo qilib saylashadi odamlar chunki o'shalarga qarab din shu deb o'ylaydi boshqalarni ular hukumatlar taqiqlab tashlaydi eshitishdi yoki ularni ular oldiga borishdi odamlar keyin boshqa iloji yo'qligidan din shu ekan deydida de, o'sha hukumat qo'yib bergan mullasiga qaraydi hukumat qo'yib bergan mullasi og'zi buzuq fe'li buzuq u chig'ib yana odamlarga dindan nasihat qiladi odamlar shunday qarab mana dindoringni ahvoli deydida mulla qilib yuribdi bu ishni i̇şte bizga yo'l bo'lsin deb o'zlariga ham shu gaplarni faxshlarni gapirishdi shu faxsh fe'llarni qilishlikni o'zlariga joiz deb biladi mana mulla qilib yuribdiku deydi mana da bu iymon keltirganlarni ichida fahshni tarqatishligini eng yomon ko'rinishlaridan ularni o'zi orqali tarqatish keyin yana bundan ham yomonroq ko'rinishi ularga fahshga kurashish davosida shu buzuq gaplarni gapiraverishligiga qo'yib beradi bu orqali keyin odamlar o'zi bilmagan fahshlari bilan ham tanishib qoladi bugun mana buni mevasini ko'ryapsiz bizni xalqlar bachabozlikni hozir odamlar aytayotgan istilohlarini biz buni bu yerda aytishni istamaymiz tanimasdi hech kim johil mullalar hukumat ularga shuni qo'yib beradi chiqib ertayu kech odamlarga shuni men kurashyapman bularga degan davo bilan gapiraveradi lekin o'zi bilmagan holida odamlarga uni tarqatib beradi odamlarga uni ommaviylashtirib beradi buni bilgan hukumatlar shuning uchun ularga qo'yib beradi ammo bu johillar esa o'zi bilmaydi <gülme> olloh aytgandek sizlar bilmaysizlar olloh biladi sen bilmay uni tarqataverasan o'zingcha unga kurashyapman degan davo bilan lekin olloh fahshni bunday qilib hammaga yoyib unga kurashishni buyurmagan bizga bu iymon keltirganlarni ichida fahsh tarqalishini istash bo'lib qoladi u bular johilligidan hukumat qo'yib beradi unga ham murutlari tasanno aytadi zo'r ish qilyapsiz kurashyapsiz deydi holbuki u tarqatayotgan bo'ladi و تفسير ميني قابل مس شنو بزولا مولر قابل لهم مثلا اشعري او الملردا طاهر بن عشور رحمه الله ان مما يبعد الناس عن المفاسد تهيبهم لها فاذا تناقل الناس اخبار الفواحش خف وقعها على الاسماء واقدمت عليها النفوس ولهذا قال والله يعلم وانتم لا تعلمون odamlarni fahshdan uzoqlashtiradigan fasoddan uzoqlashtiradigan narsalardan biri odamlar undan haybat qilishi deydilar agar odamlar fahsh xabarlarni bir biriga tarqatib yuraversa fahsh gaplarni u quloqlariga oson bo'lib qoladi eshitish ana shu faxsh birinchi bosqichi quloqqa oson bo'lgan narsa nafsga oson bo'ladi uni qilish shuning uchun ham olloh olloh biladi sizlar bilmaysizlar deyapti ya'ni bir ish fahsh bo'lgan taqdirda ham uni tarqatma deyapti o'zi aniq bo'lsa ham faxsh qilganligi bir chunki bu orqali jamiyatni ichida zino qilibdi bachabozlik qilibdi ayol ayol bilan ish qilibdi degan gapni osonlashtirib berasan oddiy gap bo'lib qoladi jamiyatni ichida bu, bu. nafsga bir narsa osonlashganda eshitavergandan keyin uni qilish ham hech narsa emas bo'lib qoladi mana shuning uchun ham yana abu dardo roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadis aytadilar auma أشاء على رجل مسلم كلمة وهو منها بريء ان يرى أن يشينه بها في الدنيا كان حقا على الله أن يرميه بها في النار ثم تلا مستقى ذلك هذه الآية خيس كبر كش بر مسلمان كش كبر جابنا تلقاتب وبلن أنه حقارات لا دنيا دا أبرس توك مخشبوسة الله زم مسد حقي وش جاب بلن أنه أزن دوزخ كي دب كين من تحصل منش آية تنخبر demak <imitim> hattoki bir gap mo'min uni qilgan bo'lgan taqdirda ham uni olib chiqib ommaga gapirilmaydi uni o'ziga borib nasihat qilinadi chunki buni ommaga olib chiqish iymon keltirganlarni ichida işte faxsh tarqatish xususan bir o'rnak bo'ladigan odam bo'lsa u odamlarga odamlar keyin bu qilib yuribdi yuribdikan bizga ham mumkin deb o'ylaydi torifiy hafizaullo aytadilar faxshni olloh tarqatishni o'zini harom qilgan garchi u yani, ish faxsh ish qilingan bo'lsa ham haqiqatdan ham olloh uni yolg'ondan tarqatishligini harom qilgan emas deydi haqiqatdan qilgan bo'lgan taqdirda ham harom qilgan chunki bu faxshni tarqatish nafslarga uni yengillattirib beradi haromni odamlar ta'zim qilmay qo'yadi unga ya'ni og'ir sanamay qo'yadi uni bir narsani gapiraverish uni odamlarga hukmini yengillatib beradi ato tobenlardan aytganlar kim faxshni tarqatsa garchi rostgu bo'lsa ham unga jazo beriladi ibn abu xotim rivoyatda kelgan keyin bundan yana bir yomonlik chiqadi inson birov haqida shunday faxshn tarqatar ekan o'sha nomi bulg'angan odam ham jim o'tirmaydi endi u ham o'chni oladi bu gapirgan odamni endi ayblarini kovlay boshlaydi yo sen o'zingni aybing yo'q deb o'ylaysanmi ana shundan keyin jamiyat hammasi bir birini aybini kovlagich bo'lib ketadi butun jamiyatn ichida fahsh munkar urchigan u buni yomonlagan bu buni yomonlagan odamlar ichida birlik qolmaydi keyin bir biriga nisbatan qalbiga gina tushadi odamlarni bu ummat parchalanishligi degani mana qarang abu abubakr roziyallohu anhudek zot hattoki mistohdan ko'ngli qolib ketdi mana shu gaplarni gapirgandan keyin ummatni eng afzali ko'ngliga g'ashlik tushib qoldi badrda ishtirok etgan sahobiyga nisbatan qaytib unga yaxshilik qilmayman deoar olloh qaytardi unday qilmanglar dedi keyin tavba qildilar bu ishlarni abu bakr <laughs> endi bugun batai odam bir unga nisbatan shunday tuhmatlarni qilayotgan odamga nisbatan albatta alami keladi u ham buni ayblarini o'tarishni işte istaydi uni sharmanda qilishni istaydi uniki ham tabiiy topiladi shu bilan hammani jamiyat ichida buzuqlig tarqaydi abdulloh abu zakariya aytadilar bu oyatda aytilayotgan fahsh tarqalishligini istaydigan kishilar oldida bir odam haqida gapirilganda shuni gapirilishini ishtaha qilib inkor qilmay o'tiraveradigan odamlardir deganlar ya'ni qarang e'tibor bering oyatda olloh iymon keltirganlarni ichida faxshni tarqatadiganlar demayaptida faxshni tarqalishini istaydiganlar deyapti shunga aytyapti abdullohau sizni oldingizda bir odam boshqa bir odam haqida yomonlavrsa uni bir fasodlarini gapirib siz indamay eshitib o'tiraversangiz sizga yoqib ketaversa ana shu oyatga tushasiz deyapti hatto gapirmasangiz ham chunki siz bir odamni faxshdi yomonlanishini eshitib o'tirishni yaxshi ko'ryapsiz ya'ni ho <gülüyoruz> mad aytadilar kim ko'zim ko'rdi deb gapirsa qulog'im eshitdi deb gapirsa u iymon keltirganlarni ichida faxsh tarqalishligini yaxshi ko'radigan kishilardandir deganlar endi ko'zi ham ko'rmagan qulog'i ham eshitmagan narsalarni gapirsachi <gülüyoruz> yana aytyapmiz olloh bizdan faxshni ko'rsang gapir demagan faxshni ko'rsang satrni qil degan yoki o'ziga borib nasihat qil degan agar gapirsachi rasululloh sallam hadisda aytganlarollohni bandalariga ozor bermanglar ularni ayblarini kovlamanglar ularni avratlarini izlamanglar ya'ni nuqson kamchiliklarini chunki kim birodarining avratini izlasa olloh uning avratini izlaydi va uni ichida bo'lsa ham uyining ichida bo'lsa ham sharmanda qiladi deganlar buni hayotda hozir ko'ryapsiz buni hadis tarzida emas voqelik bilan ham ko'rsangiz bo'ladi uyni ichida o'tirib ham odam sharmanda bo'lib qolaveradi keyin olloh aytadikiularga dunyo oxiratda alamlik azob bor shu dunyodagi azobni ichiga had haddil qazf tuhmat jazosi ham kiradi alamlik azob bu ham chunki endi bu agar muayyan shaxsni muayyan bir ish bilan ayblagan bo'lsa ammo muayyan shaxs emas shunchaki faxsh tarqatib yurgan yoki qandaydir bir muayyan fe'l bilan emas umumiy qilib gapirib yurgan bo'lsa unga tayinlik bir jazoni shariat belgilamagan uni boshliqlarni ijtihodiga ki havola qilgan chunki bu o'sha fahshni qiluvchi odamni uni tarqatuvchini yoki fahshni qiluvchini zamoni makoni uni tarqalish darajasiga qarab og'irroq va yengilroq bo'ladi shunga ko'ra unga boshliqlar o'zlari belgilab jazo beradi fahshni tarqatish darajasi bir xil emas bunga ba'zi misollar keltiramiz masalan bir odam yolg'iz fahsh qilyapti buni chetdan turib kuzatib uni kovlab aybini keyin buni fahshini tarqatgan odam yomonroq ko'chani o'rtasida fahsh qilayotgan odamni fahshini tarqatgandan chunki ko'chani o'rtasida qilayotgan odam o'zini satrini o'zi poymol qilgan ammo mana bu odam satrda qilyapti fahshini buni tarqatish yomonroq bugun ba'zi bir ahmoqlarga mana shu narsa bir oddiy ermak bo'lib qolgan qayerdadir bir bog'lardami bir joylarda berkinib yoki pinxonalarda o'tirib bir narsani qilayotgan odamlarni suratga olib tarqatish borib nasihat qilish kerak mo'min odam agar shunchalik fahshga g'ayur bo'lsa uni lekin chetdan kuzatib suratga olib tarqatmaydi bu ochiqda qilayotgan odamni tarqatishdan og'irroq gunoh bo'ladi ba'zan tarqatuvchining gunohi qiluvchini gunohidan oshib ketadi chunki qiluvchi bitta shaxsiga tegishli gunohni qildi tarqatuvchi esa butun jamiyatni ichida tarqatdi bundan o'rnak olib bu ishni qilganlarni hammasini jazosi o'sha tarqatganga boradi ikkinchisi agar bir kishi bir muborak vaqt yoki muborak joyda fahsh qilsa masalan bir kishi ramazonda faxsh qilyapti yoki muborak joy masjidda masjidi harom shunga o'xshagan joylarda mana buni gunohi og'irmi endi shuni suratga olib tarqatganini ham gunohi undan oddiy odamnikidan og'irroq bo'ladi men ibrat bo'lsin deyapman desa ibrat uni faxshni unaqa qilib rasmga olib tarqatish bilan bo'lmaydi nasihat bilan bo'ladi uchinchisi mahrami bilan tasavvur qiling birodam bir fahsh qilyapti endi bu oddiy bir ayol bilan fahsh qilgandan og'irroqmi shuning uchun bir mahrami bilan fahsh qilayotgan odamni rasmini suratini tarqatgan odam oddiy bir fahsh qilayotgan odamni tarqatgandan og'irroq jazo bilan jazolanadi dunyo oxiratda to'rtinchisi bir kishi xotini bilan halol ish qilyapti ya'na satrda endi buni tarqatgan odam harom ish qilayotgan odamni tarqatgandan yomonroq jazo bilan jazolanadi dunyo oxiratda chunki bu xotini bilan halol ish qilyapti uni poyloqchilik qilgan odamni jazosi og'irroq endi albatta o'z navbatida mana shu ishni ham qilaydigan odamlar oshim halol deb hamma joyda qilavermaydi oshing halol bo'lsa ko'chada de yeydigandek bu jamiyatni ichida muruvvat yo'qolishiga sabab bo'ladi garchi ayoli bilan shu ishni işte hammani oldi qilsa halol bo'lsa ham lekin bu jamiyat ichida muruvvat yo'qolishiga olib keladi muruvvat yo'qolishi haromga eshik ochilishi degani shuning uchun buni ham mahrami haloli bilan ham erkak kishi o'zi qilmaydi bu ishni lekin shuni mayli qilgan bo'lgan taqdirda ham tarqatuvchilarni gunohi og'irroq deyapmiz va oltinchisi fitratga mutlaqo zid ishni tarqatgan odam qisman fitratga muvofiq ishni tarqatgandan jazosi og'irroq masalan ayol bilan erkak yomon ish qilishi fitratga qisman to'g'ri keladi ayol bilan erkak bir biriga tortadida o'zini endi erkak bilan erkak bir faxshni qilyapti ayol bilan ayol bir faxshni qilyapti mutlaqo fitratga zid narsa buni gunohi og'irroq shuningdek uni tarqatganni gunohi erkak bilan erkakni ishini ayol bilan ayolni ishini tarqatganlik gunohi ayol bilan erkakni faxshini tarqatgandan og'irroq shunga binoan yuqorida aytdik hammaga bu bu bilan zino qilgan bu onasi bilan zino qilgan deb mana shu gaplarni oddiy qilib qo'yayotgan odamni gunohi mana bu ishlarni tarqatayotgan ya'ni erkak erkak bilan ayol ayol bilan bunaqa ishlarni qilganligini tarqatayotganni gunohi u birinchidan og'irroq chunki bu, bu fitratga zid ishni işte, odamlar ichida tarqatib uni qulog'ini o'rgatib beryapti odamlarni yana shuningdek jamiyatda o'rnak bo'ladigan odamlar haqida fahsh gaplarni tarqatish bu oddiy odamlar haqida tarqatishdan og'irroq masalan bir amir yoki bir olim haqida bir faqish tarqatsa bu oddiy odam haqida tarqatgandan yomonroq sabab ular odamlarga o'rnak bo'lgan odamlar odamlar o'shalarga qarab o'zlariga bu halollab olishi mumkin gap u odamni shaxsida emas bu yerda odamlarga yomonlik eshiklari ochilib ketishini oldini olishdi keyin dunyo oxiratda ularga alamlik azob bor <laughs> deyilganda bu shar'iy jazoga qo'shimcha qadriy jazo ham buni ichiga kiradi masalan balo qazolar kelishi tarqatganlarga uni o'zini olloh ayoli orqali qizlari orqali sharmanda qilib qo'yishi hayotda misollarini ko'rishingiz mumkin masalan hassol sobit roziyallohu anhuni u kishi shu fitnalarga aralashib qolganliklari sababdan oysha onamiz aytganlarki ama ko'rlikdan og'ir qanday azob bor deganlar imom buxoriyda kelgan hadis bu sobit roziyallohu anhu umrlarini oxirida ko'zlari ko'r bo'lib qolgan oysha onamiz shuni ifkka yuyganlar endi olloh biladi aslida o'shandanmi yoki boshqadanmi nima bo'lganda ham inshaolloh bu ishlariga kafforat o'sha ko'r bo'lib qolganliklari lekin oysha onamiz mana shunga yuyganlar ko'rlikdan og'ir azob bormi deganlar demak odam tuhmatchi ana shunaqangi jazolarga qoladi dunyo oxiratda ham shar'iy jazolarga ham kavniy jazolarga keyin shuningdek bir odamni bir shaxsiy hayotini ikkita odam o'zi o'tirib olib muhokama qilishi uni bugun televideniyaga internetga olib chiqib olib muhokama qilish undan og'irroq ikkita odam o'zi o'tirib olib muhokama qilsa <laughs> bu mayli endi tushunarlik unchalik tarqamaydi ammo bugun televizorga olib chiqib internetga olib chiqib muhokama qilish bitta odamni hayotini million million odam ko'radi buni jazosi og'irroq bo'ladi keyin yana e'tibor beraylik olloh aytyaptiki shu ishni işte, tarqatishni işte, yaxshi ko'radiganlarga alamlik azob bor dunyo oxiratda yaxshi ko'rish qalb amali til yoki a'zolar amali emas lekin shunga qaramasdan alamlik azob bor dedi mana bu dalilki inson ba'zan bir narsani gapirmay turib va fe'lida qilmay turib qilganlik hukmi yozilar ekan qancha odamlar bor faxshni yaxshi ko'rgandan o'zi fahshni qilmasa ham har kuni zino qilgan deb nomaygan amalga yoziladi rasululloh alayhi vasallam hadisda aytganlar qalb istaydi orzu qiladi shu bilan zino qildi deb yoziladi olloh oyatda aytgan qalbinglar kasb qilgan narsa bilan sizlarni lekin jazolaydi degan keyin dedi olloh biladi sizlar esa bilmaysizlar ya'ni bu ishlar ortidan qanday yomonliklar kelib chiqishligini odamlar o'ylamaydi ham olloh bilgani uchun mana shu faxshlarni agarchi bo'lgan bo'lsa ham tarqatishlikni harom qildi endi keyingi oyatni ham yakunlamoqchi edik bunga vaqtimiz yetmadi bu xulosaviy oyat buni keyingi darsga qoldiramiz inshaalloh yigirmanchi oyatdan davom ettiramiz subhanh bihamdik ashadu alla illah illah anlloh alam